Kobalt de bantiklar qilib, qizil bantiklar o'rab qo'ygan Kobaltga. Orqasiga, oldiga "Otajonimga" deb yozib qo'ygan. Birdan haligi bolani quvib qolsa, yonimizdagi ustoz: "Hoy, hoy, hoy, taqsir, hay, taqsir, hay, taqsir, shoshmang", deydi. Qo'rqib ketaman buni vajohatidan. "Hoy, taqsir, sekinroq yuring." Haligi bolalarni ushladi endi burilishda. Borib katta mashinada o'tiribmiz. Ja qimmat mashin. Haligi bolalarga borib, "Ha, bolalar, yaxshimisiz?" U bolalar qo'rqib ketyapti. "Ha, aka, tinchlikmi? Hech narsa qilmadik sizga." "Hech narsa qilmadilaring. Qalay, mana bu mashina zo'rmi?" dedi. Mashinasini ko'rsatib. "Ha, aka, bu zo'r mashina. Barakalla. O'zing uchun bilib qo'ylaring, bolalar. Hozir senlarni oldingda tiz cho'kishga tayyorman. Sani mashinangdan zo'r mashina yo'q, chunki sen otangga sovg'aga olib ketyapsan. Mani otam o'lib ketgan. Men endi tanka haydasam ham, samolyot haydasam ham menga farqi yo'q. San olib ketayotgan mashinaga hech narsa yetmaydi. Rahmat aytgani orqangdan quvib keldim."